Assalomu alaykum, азизон ҳама. Ин видео муроҷиата кайсагим як сабабаш ҳаст. Рости ҳамаги ҷо ҷанг шуд, нотинҷӣ шуд. Баъзеҳо гуфтагиш мумкин мо не касается ку ин чет ба ку дигар ҷо бикунӣ, лекин ҷудохам танишомо, акаомо Израил ба Дубай ба ҷудохам ҳодисаи нотинҷ шуис аст. Эрон чӣ гуфтанӣ xalqimo ba, azizlar, birga bo'lsak, Xudo xohlasa, bu kunlar ham o'tib ketadi va bizlargacha yetib kelmaydi. Faqat birga bo'lishimiz kerak. Tojik, Eron, afg'on, digar barcha O'zbekistonni xalqi uchun aytyapman. Nasib bo'lsa, bizlar birga bo'lsak, hammasini yengamiz va hammadan inshaalloh o'tib ketamiz. Mari bizlarniki. Barchako korazineton ko'rishadi. Salomat bo'lishsin.